Yaponiyaning Greenleaf brendi ostida ishlab chiqarilgan yana bir ajoyib mahsulotimiz antibakterial dezinfeksiyalovchi qo'l yuvish suyuq sovunimiz. Ushbu sovunimiz 480 ml bo'lib, mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Juda ham narxi ham hamyonbop va eng muhimi har doimgidek barakali. Hozir buni ham obzorni qilib ko'rsataman. Ozgina miqdorda oldim, juda ham ozgina. Ko'pirishini ko'ryapsizlar. Hidi shunaqangi priyatni, yoqimli. Mana ozginasi qancha ko'pik qildi. Kun davomida qo'limizni barcha mikrob va bakteriyalardan himoyalovchi plyonkaga o'xshab himoyalab, tozalab, saqlab beradi. Mana. Ko'pirishini ko'ryapsizlar-a? O'zi ham tez yuvib ketadi. Eng muhimi shunaqangi mayin, shunaqangi yoqimli, qo'rni boshqa suyuq sovunlarga o'xshab yorib tashlamaydi. Agar qo'lingiz mabodo qo'l terisi yorilgan yo po'st tishilinganroq bo'lsa, naborot shuni bitirib berish xususiyatiga ega. Shaxsan o'zimda sinadim.